بسم الله الرحمن الرحيم. العبرة بالمقاصد لا بالصور والمباني. هم نقل قائد بار شريعت شريعت اعتبار مقصد که قرار دارد گپ لرده صورت گه اولرده کورنشی که قرار دارد یا که اشلرده کورنشی که قرار دارد بر انسان بر مفتوگه بار سجده خمی افتی طور bir inson bir olimni oyog'ini ostiga borib yoki bir rohibni oyog'ini ostiga borib yoki bir yahudiy olimni oyog'ini ostiga borib sajda qilyapti, to'g'ri. Lekin rob qilib olish degani faqat bu degani emas. Rob qilib olish degani hammalari bitta qilib oxir-oqibat Alloh qo'yib o'shalarni iloh qilib oldi. O'zlarining arboblarini. Arbob o'zimizda deb bor narsa. Fan arbobi deydi-yu masalan. Nima degani o'sha fanni bir fanni robbi deganida, ya'ni shirk so'zlaridan shu. O'sha fanni robbisi degan, ya'ni o'shani tuzgan inson degan. Davlat arbobi deydi masalan. Nima degani bu? Go'yoki o'sha davlatni robbisi, ya'ni shu davlatni tuzgan, uni nizomini tuzgan, o'shandalarga qonunni chiqargan inson. Shirk gaplar bu. Biz borsiz, ya'ni eshitib bizga hayrini olib ketgan gaplarda bular. Parvoyimizga kelmaydigan gaplar aslida o'sha shirk gaplar bular. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar shunda: "Alaysa yuharrimuna ma ahallallohu fatuharrimuna?" Ular Alloh halol qilgan narsani harom desa, harom qilmasmi deydilar? Halol desa, yo'q, harom deydi. Masalan, oddiy masala, butun yer yuzida bosgan balo hozirgi kunda davlatlarga qonun qilib kirgizilgan, hattoki shuni bilib qolinsa, Misrda ham hattoki masalan, ko'p xotinlik masalasi olib qarasangiz, bitta odamning ikkita xotini bo'lsa, ana shunda birinchi xotini davlatga borib, agar ariza qilsa, o'sha ikkinchi xotinga uylanganlik uchun erini qamatishga haqqi bor, birinchi xotinning. Bismillahirrohmanirrohim. Demak, islomni buzuvchi amallardan birinchisi shirkni o'qigandik. Bu shirkni to'rtga bo'ldik. Akbar, asg'or, xafi. Shirkni akbardan shirkni uchga bo'lgandik. Akbar, asg'or, xafi. Shirkni akbarning o'zini keyin to'rtga bo'ldik. Birinchisi shuni kecha o'qigan mavzuyimiz shirk fi duo. Inson duoda shirkni da'vat etish yoki duoda shirk keltirishlik. İkinci türünü verdik. Şirk, niyye ve irade ve kast. Niyette, iradede, kastte şirk iltişlik. Bunların ayetlerini, delillerini okuduk. Bu ayetler asli yodlanış gerek dedik. Yani istedilal delil, manşu ayetler bulalım. Şundan bugünkü mevzu annem usalis şirkü ta'a. Üçüncü türü ta'atte şirk iltiriş. Ta'at digeni, ita'at digeni. Yani bu sunuş digeni. İnsan bir insonga bir inson bo'ysunib ham gohida shirk keltiriladi. Aynan inson bo'lishligi shart emas, ya'ni nimaga bo'lsa ham gohida o'shanga bo'ysunib, o'shani agar bo'ysunishligini Allohga bo'ysunishlik darajasida qilib qo'ysa inson so'zsiz bo'ysunadi bir odamga. Ana shu o'sha insonni ma'bud qilib oldi o'ziga degan. Bu to'atni nimadan kelib chiqadi dedik? Muhabbatdan kelib chiqadi dedik. Chunki inson yaxshi ko'rgan insoniga bo'ysunadi. Demak, mana shu to'at agar Allohdan boshqaga qilinganda Allohni darajasida qilinsa, qaydan bilamiz bir inson boshqaga itoat etayotganda Allohni darajasida itoat etyaptimi yoki yo'qmi? Ikkalasini buyrug'i to'g'ri kelib qolgandagi holatiga qaraymiz. Bir ishga Alloh bunaqa deb turibdi, uni yaxshi ko'rgan shu insonni yaxshi ko'rgan zoti bunaqa deb turibdi. Allohni buyrug'iga teskari buyruq berdi. Ana shunaqa paytda bilinadi, uning itoatida shirk bo'lyaptimi yo'qmi? Agar Allohning buyrug'ini tashlasa o'sha paytda, ana bu Allohning itoatida va boshqaning itoatini afzal ko'ryapti degan. Teng ham emas bu hatto. Afzal ko'ryapti degan. Bu o'sha shirk degan. Bu shirki to'at deyiladi. Aksar hozirgi kundagi shirklar mana shundan chiqadi. Shirki to'atdan chiqadi. Ya'ni insonlar bir insonga itoat qilib mushrik bo'ladi. Majburman deydi, vaqtida boshqa qiladi, lekin karohiyat, ya'ni ikroh, majburlikni shariatda doirasi bor-da. من كفر بالله بعد إيمان إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان deganda Alloh ijozat berdi. Kim agar iymondan keyin kofir bo'lsa Alloh g'azabiga uchraydi deb. Illo agar kim majbur bo'lsa istisno dedi. Majburlikni ikrohi mulji deyiladi. Mulji degani insonning boshiga tushib turgan majburlik. Ana shunda inson men majburman deb bitta kofirga bir itoat qilsa bo'ladi. Uni aytgan gapini gap desa bo'ladi. Majburman. Boshiga tushib turgan yomonlik evaziga. Ya'ni haqiqatda shu boshiga tirib o'tibdi, quroldi. Yoki uyga kirib o'tibdi. Shuni demasang, masalan, olib ketaman deyapti. Lekin endi bunday desam,
bir kun shunaqa qilishi mumkin, hozir unga itoat etmasam bir kun menga zarar berishi mumkin degan gaplar ikroh deyilmi shariatda? Bu bilan hech qanaqa kufr gapni gapirishlikka ijozat bo'lmaydi. Ikroh boshiga tushish kerak. Haqiqatda shu o'tiribdi, sizni oldida olib o'tiribdi, boshiga qurol tirib o'tiribdi. Ana shu holatda siz mukrohman deysiz, ana shu holatda aytsangiz bo'ladi. Natijada agar shunday qilmasa inson men shunaqa hozir majburman deb doimiy suratda yuraversa, hali boshiga kelmagan narsada mana bu o'sha shirk toatga olib keladi. Buni Alloh taolo aytayaptiki, mana oyat toz keltiradi. Va hiya ta'atul ahbari va ruhban fi ma'siyatillah. Bu masalan ahbar va ruhbonlarga itoat etish Allohga osiy bo'lmaydigan o'rinda. Ahbar Hebronning jami. Ahbar nimaning jami ekan? Hebron kalimasining jami. Hebr deganligi yahudlarda olimlar. O'shani Hebron ahbarun deyiladi. Ruhban bo'lsa nasoniylarda rohibning jami. Hebron ahbar kimlarda bo'lar ekan bu? Yahudlarda bo'lar ekan. Rohibun ruhbanun kimlarda bo'lar ekan? Nasroniylarda bo'lar ekan. Alimul ulama bu musulmonlarda bo'ladi ya'ni. Demak, inson ahbar va ruhbonlariga itoat etsa, Allohga ma'siyat bo'lib turgan o'rinda. Ya'ni ular bo'laveradi deyapti. Alloh taolo bo'lmaydi debdi. Ochiq dalil bor ya'ni. Keyin inson o'shalarga itoat etaveryapti. Mana bu o'shalarni shirk qildi degani. O'shalarni sherik qildi degani Allohga. Nima masalada sherik qildi? To'g'ri, ularga sig'ingani yo'q. Hukmni shariat qilish masalasida sherik qildi. Alloh bir hukm chiqaryapti, shariat qilib uning xilofida rohiblar va ahborlar hukm chiqaryapti. Ular o'shalarga itoat etaveryapti, hech so'zsiz ya'ni. Majbur bo'lmasdan, shunchaki itoat etaveryapti, o'ziga ham yoqishyapti. Ana shunda mushrik bo'ladi haqiqatan. Hozirgi kunda ham xuddi shu, bu ahbor va ruhbonlar o'tgan ummatda bo'lganligini Alloh bizga zikr qilganda bizni ummatda ham shunaqalar bo'ladi deb shulardan ogohlantirish uchun zikr qilgan. O'tgan ummatlarda yahudlar o'zlarining ahborlariga iloh qilib ketgan bo'lsa yoki nasroniylar o'zlarining rohiblariga iloh qilib ketgan bo'lsa, takror aytamiz, iloh qilib ketgan degan jihati nimada? Hukmda ularga itoat etib ketgan ya'ni. Hukmda Alloh hukmiga teskari keladigan hukmda ularga itoat etib ketgan. Xuddi shu ma'no bu ummatda ham bo'lishi uchun bu ummat ichida ham olimlar bo'ladi. O'sha olimlar ham mana shunaqangi Alloh hukmiga zid hukm chiqaradi. O'shalarda insonlar ularga itoat etib ketaversa, so'zsiz ravishda Qur'on sunnatiga xilof bo'lgan holatda ham o'shalarning holatiga tushadi degan ma'no uchun keltirgan bu oyatni Alloh taolo. Kama qala ta'ala Alloh taolo aytganidek ittahodu ahbarohum va ruhbanahum arbaban min dunillah. Ular o'zlarining ahborlari va rohiblarini Allohdan qo'yib rob qildilar. Arbab nimaning jami? Robbun kalimasining jami. Bu hozir mana hadisda keltiradi ular qanday rob qilganligini. Aslida yuqorida aytganimizdek yahudlar masalan olimlarimizga sig'inamiz demagandi. Nasroniylar masalan rohiblarimizga sig'inamiz demaydi. Xuddi shuningdek musulmonlar ham o'sha muftilarga sig'inamiz demaydi masalan. Qanaqangi bo'lmasin, o'sha muftilar halolni harom qilayotganmi, haromni halol qilayotganmi, o'shanga sig'inamiz demaydi. Demak, bizga shariat hozir bu yerda Qur'on bir narsani o'rgatyapti. Al-ibratu bil maqasid la bis suvari wal mabani. Al-ibratu bil maqasid la bis suvari wal mabani. Hammaga qoida bor shariatda. Shariatda e'tibor maqsadga qaratiladi. Gaplarni suratiga, ularni ko'rinishiga qaratilmaydi yoki ishlarni ko'rinishiga qaratilmaydi. Bir inson bir muftiga borib sajda qilmayapti, to'g'ri. Bir inson bir olimning oyog'ini ostiga borib yoki bir rohibning oyog'ini ostiga borib yoki bir yahudda olimning oyog'ini ostiga borib sajda qilmayapti, to'g'ri. Lekin rob qilib olish degani faqat bu degani emas. Rob qilib olish degani rob mana shu bizga tarbiya qiluvchi degani. Bizni hayotda ham tarbiya qiluvchi, oxiratda ham tarbiya qiluvchi. Tarbiyani qonun bilan qiladi Alloh taolo. Mana shu narsa joiz deydi, mana shu narsa nojoiz deydi. Kim endi Allohdan boshqadan kutyaptimi shu narsani, tarbiyani, mana shu narsaning joiz deyishligini, mana shu narsaning nojoiz deyishligini Allohga xilof bo'lsa ham o'shandan olaveryaptimi? Ana shu rob qilishligi deyiladi. Agar u so'zidan men rob qilmaganman deb o'tirsa ham. Chunki yuqoridagi gapda aytdik-ku, al-ibratu bil maqosid. Ibrat maqsadga qaratiladi. Ibrat degani e'tibor. E'tiborni maqsadga qaratiladi. Maqsadga qarasak, hozir ikkalasi bitta maqsadda bo'lyapti, to'g'rimi? Allohga biz nimaga itoat etamiz? U Robbimiz, bizga shariat tutuvchimiz deymiz.
ular nimaga o'sha rohibiga itoat etadi, u ham bizga shariat tuzuvchi deb e'tibor qiladi. Val masih habda maryama deyapti mana. Masih ibn Maryamni ham ular rob qilib tutib oldilar. Bunda Alloh yana bir narsani bizga tanbeh beryaptiki, u rob qilib tutib olganda, rob qilib tutib olingan insonlar solih insonlar bo'lishligi bizni aldab qo'ymasligi kerak yo'qdi ya'ni. Ya'ni shu tutgan bo'lsa Masih ibn Maryamdek kini tutadi-da iloh qilib yana. Masih ibn Maryamdek zotni ya'ni Iso alayhissalomni iloh qilganligida ham Alloh ularga hozir ma'lumot qilib keltiryapti ya'ni. Shuning uchun bir inson bir eng katta bir mujtahid olimni ham masalan bizda Abu Hanifa deydik yoki boshqa deydik. Mana shu darajaga ko'tarib o'shani gapi gap, boshqani gapi gap emas degan darajada bo'lsa, o'shani haqiqatda shariat tuzuvchi o'sha odam degandek bo'lib qoladi bu. Shariat tuzuvchi xuddi Alloh taolo tuzgandek qilib o'sha odam degandek bo'lib qoladi. Endi kimdir kelib e'tiroz bildiradi, "A sen nima endi Abu Hanifani shunaqangi bir iloh deb turib tog'utga aylantirib qo'ydingmi Abu Hanifani?" deydi-da. Aytiladiki, to'g'ri biz tog'utga aylantirganligimiz yo'q. Mana Iso alayhissalomni tog'utga aylantirganligimiz yo'q, lekin ayb yerda unda emas, ayb odamlarda. Unga ergashgan insonlarda ya'ni. Alloh taolo aytayaptiki, "Va ma umiru illa liya'budu ilohan wahida." Aslida ular yolg'iz ilohgagina ibodat qilishlariga buyurilgan edilar. Yolg'iz ilohgagina ibodat qilishga buyurilgan edilar. La ilaha illahu, undan o'zga iloh yo'q. Huwa subhanahu amma yushrikun. Ular shirk keltirayotgan narsalardan pokdir. Mana shu joyi bizga kerak. Alloh taolo ularni yuqoridagi ittahodu ahbarohum va rahbanahum degan joyini yushrikun deb nomladi. Mushrik deb nomladi. Demak, mushrik deb nomlanadi. Agar bir inson shunaqangi olimini Allohning hukmidan ustun qo'yib qo'ysa, nimani gapi desa gap bo'lib tursa, o'shani gapi hech dalilga qaramasdan ana u o'shani yushrikun deyiladi. Allohga ularda shirk qilishyapti. Mana bu nimada shirk bo'ladi dedik? Shirku at-to'a bo'ladi dedik. Va ima yufassiru hadhihi al-aya. Mana shu oyatni tafsir qiladigan ma'nolardan biri. Va yuwaddihuhu. Mana shuni va yuwaddihuha oyatni vozih qiladi, tushuntirib beradi yana. Marwahu Tirmiziy va g'ayruhu. Tirmiziy va boshqalar rivoyat qilgan hadis bor. Adi ibn Hatim radhiyallohu anhu dan. Annahu sami'a an-nabiy sallallohu alayhi va sallam yaqra'u hadhihi al-ayat. Adi ibn Hatim eshitdilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu oyatni o'qirdilar. Ittahadu ahbarahum va ruhbanahum arbaba min dunillahi oyatini. Yuqorida aytgan oyatimiz. Ular ahborlari va rohiblarini Allohga qo'yib iloh qilib oldilar. Oyatni bir nuqtaga e'tiborni qarataylik. Ahbor kimniki dedik? Yo'q. Ruhban kimniki dedik? Nasoniylar. Lekin ittahodudagi foil kimniki? Hammasiniki. Shuning uchun nima deyiladi? Inna dina indallohi al-islam. Alloh huzuridagi din islom. Va madza ba'dal islam illa dalal. Islomdan keyin hammasi bitta zalolat. Turi yo'q boshqa. To'g'ri, kim ajralsa ajratiladi. Yahudi, nasroniy, buzi, boshqa qashqa ajratiladi dinlarni. Lekin va madza ba'dal haqqi illa dalal. Haqdan keyin hammasi bitta ismi. Nima? Hammasi bitta qilib zalolat. Yahudimi, nasroniymi, hammasi bitta qilib zalolat. Hammasiga bitta hukm. Islomdan keyin hammasiga bitta hukm. Shuning uchun Alloh taolo ahborlarda ham, rohiblarda ham ikkalasini bitta foil ajratyapti ularga. Ittahodu deyapti. Hammasini bitta qilib gapiryapti. Ana shu toifalar ham hammasi shunday. Masalan, ahli sunna va jamoa toifasi. Islomga mansub bo'lgan jamoatlar ichidagi. Musulmonman degan jamoatlar ichidagi ahli sunna va jamoa 73 firqani najotdagi firqasi. To'g'rimi? Ana shu endi 73 firqani bittasi shu toifa deyilayotgan bo'lsa, qolgan 72tasi hammasi bitta hukm ularga. Shuncha Rasululloh nima dedilar? Kullu hafinlar dedilar. Hammasi bitta qo'llar. U mu'taziliman deydimi, xavorijman deydimi, murjiyman deydimi, jahmiyman deydimi, ha nima desa tursin, ya'ni yo'nalishi qanaqa bo'lsa bo'lsin, famaza ba'dal haqqi ila dalal. Hammasi bitta hukm. Haqdan keyin hammasi bitta qilib zalolatda deyiladi ya'ni. Mana bu yerda ham shu ittahodu ahbarohum va ruhbanahum arbaba min dunillah. Hammalari bitta qilib oxir oqibat Allohni qo'yib o'shalarni iloh qilib oldi. O'zlarining arboblarini. Arbob o'zimiz tilda bu bor narsa. Fan arbobi deydi-yu masalan. Nima degani? O'sha fanni bir fanni robbi deganida, ya'ni shirk so'zi aslan shu yerda. O'sha fanni robbisi degan. Ya'ni o'shani tuzgan inson bu yoki yani. Davlat arbobi deydi masalan. Nima degani bu? Go'yoki o'sha davlatni robbisi. Ya'ni shu davlatni tuzgan, uni nizomini tuzgan, o'shanda ularga qonunni chiqargan inson u. Shirk gaplar bular. Biz borsiz, ya'ni eshitib-eshitib bizga hayron bo'lib ketgan gaplarda bular. Parvoyimizga ham kelmaydigan gaplar aslida o'sha shirk gaplar bular yani. Shu oyatni hozir qisqasi Adi ibn Hatim eshitdilar.
Al-ayata. Hop, al-ayatani irobi mansub bo'ladi. Nima uchun mansub bo'ladi? Iqro'il ayata degani. Taqdirda fe'l bo'ladi. Mana shu oyatni o'qigin degani. Mana shu oyatga qaragin degani yoki masalan. Har qanaqangi holatda shunaqangi. Masalan bir daylik keltiradi gohida kitobda Qur'ondan oyat keltirsa, oxirida anshaqa al-ayata deb qo'yadi. Yoki bitta hadis keltirib qo'ysa, al-hadisa deb qo'yadi oxirida. Bu nima degani? Ikkalasi ham mansub qilib o'qiladi. Ana shu iqro'il ayata yoki iqro'il hadisa degani. O'sha oyatni o'qi, mana shu hadisni o'qigin, o'shanda senga dalil bor degani. Faqultu lahu kim kimga aytayapti? Adi ibn Hatim Rasulullohga aytayapti. Inna lasna na'buduhum. Biz ularga ibodat qilmasdik. Adi ibn Hatim ya'ni nasroniy bo'lganda ahli kitoblardan bo'lgan, keyin musulmon bo'lgan. Ularni bilgan dinini yaxshi. Hozir demak, xuddi shu shubha o'sha zamonda ham shu shubha edi, o'sha savol o'sha zamonda ham bor edi. Ya'ni o'sha shubha deganligimiz hozir mana shu bir insonga aytsang, sen muftiyingni xudo qilib olding desang, u odam birdaniga aytadi, men xudo qilmaganman muftiyimni deydi. Yoki mazhab boshimni xudo qilmaganman deydi. Xuddi shu shubha o'sha zamonda ham bor edi mana. Ahli kitoblardan bo'lgan, ahli kitoblarda ichidan chiqib kelgan bir musulmon odam. Ya'ni bu yerda hozir ahli kitob holatida bo'lganda aytardik, bu shunchaki bo'yin tovlayapti derdik. Hozir ahli kitob holatda emas, haqiqiy musulmon holatda bu ya'ni. Musulmon holatda sahobiy Rasulullohga shu shubhani tashlayapti. Ya'ni shubhani Rasulullohdan bayon qilib olish uchun tashlayapti. E'tiroz emas bu hozir. Bayon qilish uchun. Lekin biz ibodat qilmasligi ularga deyapti. Hozirgi odamlar aytgandek, biz ibodat qilmaymiz ularga. Mana shu ibodatning noqis ma'nosini tushunishlik. Ibodat deganda aytdik-ku, yotib turish tushunilmaydi. Al-ibada bu eng asosiy nima dedik? Muhabbat va zul dedik. Ibodatning eng asosiy ma'nosi muhabbat va zul, ya'ni yaxshi ko'rib bo'ysunish. Toat ham o'sha zul ichidan chiqadi. Yaxshi ko'rib bo'ysunish ibodat degani. Kim ana shu yaxshi ko'rib bo'ysunishda Allohga yaxshi ko'rib bo'ysunishlikdek qilib qo'ysa yoki undan ziyoda qilib olsa bu shirk degani. Mayli yaxshi ko'rasiz, mayli bo'ysunasiz, dunalloh, Alloh taolodan past darajada. Uni alomati nima dedik? Itoat dedik. Ikkalasining hukmi to'g'ri kelib qolganda itoat dedik. Qala Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar shunda: "Alaysa yuharrimuna ma ahallallohu fatuharrimuna?" Ular Alloh halol qilgan narsani harom desa, harom qilmasmidinglar dedilar. Halol qilgan narsani harom qilishdan boshladilar qarayman. Ya'ni go'yoki bu ko'pchilikda e'tiborsiz nuqta bu ya'ni. Bitta narsa halol desa, yo'q, harom deydi. Halol desa, yo'q, harom deydi. Masalan, oddiy masala, butun yer yuzida bosgan balo hozirgi kunda davlat darajasiga qonun qilib kirgizilgan, hattoki shuni bilib qolinsa, Misrda ham hattoki masalan, mana ko'p xotinlik masalasi olib qarasangiz, bitta odamning ikkita xotini bo'lsa, ana shunda birinchi xotini davlatga borib, agar ariza qilsa, o'sha ikkinchi xotinga uylanganligi uchun erini qamatishga haqqi bor, birinchi xotinni ya'ni. Birinchi xotin ikkinchi xotinga uylangan bo'lsa, eri ya'ni erini qamatib olishga haqqi bor. Davlatga borib, agar Misrda shunday bir og'iz ariza yozsa, erini shunday qamatib yuboradi. Endi bu Alloh halol qilgan narsani harom qilishmi? Shu ham bir misol ya'ni. Ana shu Alloh harom halol qilgan narsani harom qilmasmi deylar. Bu gap bu yerda men o'zimning ishim bu halol, qilsam qilaman, qilmasam qilmayman degani emas. Allohning qonuni birga hammasiga bo'ysunish kerak. Agar siz halolni bu o'zimning ishim-ku desangiz, bunda siz bildiryapsizki, halolga siz o'zingizga yoqqanligi uchun bo'ysunyapsiz. Agar yoqmaganda bo'ysunmasiz go'yoki. Shunaqa degan ma'no chiqib qoladi-da. Nima uchun masalan halolni halol deyish kerak deyiladi? Aslida inson tabiati ham tortadi-yu uni halol deyishga. Chunki halolni halol deyish kerak deganligining ma'nosi Alloh hukmini bir xil qabul qilish kerak degani. Faqat yoqsa qabul qilamiz, yoqmasa men ishim deb tashlab yuboramiz degani emas bu ya'ni. Demak, birinchi jihat mana shu bo'ldi. Alloh hukmini o'zgartirishda hozir Rasululloh nima deb nomlayaptilar? Shirk deb nomlayaptilar. O'sha odamlar, o'sha insonlarni Allohga teng qilgan deb nomlayaptilar. Va yuhilluna ma harramalloh fa tuhillunahu. Alloh harom qilgan narsani halol dedilar, sizlar ham halol dedinglar. Ularni o'zi qilmayapti hali ham buni. O'shanday qilgan rohiblarga ergashyapti. Endi rohiblarni o'zini tasavvur qilavering. Endi bizda hozirgi zamonda shuning uchun ilm shu darajada yo'qolib ketganki, ana shuni o'zgartirayotgan insonlarni mushrik deyishgan insonlar qo'rqadi. Hozir Rasululloh kimni mushrik deyaptilar? O'zgartirgan odamga ergashganlarni mushrik deyaptilar hozir. To'g'rimi? Oyatda ham xuddi shunday deyapti. Ittahozu ahbarohum robbanahum deyapti. Hozir ularga, ya'ni rohiblarga, ahborlarga ergashganlarni mushrik deyildi deyapti.
Ha, şimdi insanlar hazır günde cehalet şundaki ki hani bugünkü hali ilgeçkenler nartırsın, uçlarda uzun, buzuyetkenler de uzun müşrik deyişke korkar yani. Ya korkuş korkmasına gidemez mi? Yani ayçlik ki şunu, o korkuş degen de biz yani kimden de korkana giden ayta diyor ki ayetmeye demez mi? Şunu yani ne deydi? Müşrik deyişliydi diyor ki günah sanaydı yani. Günah da korkardı şundan yani. Aslında bu dinini mutlaka çünmezlik yani. Yani. Çünkü Allah'ın hükmü ge, başkanın hükmü de şirk kılıçlık bu bana şirkti ben şu taaddi gelip duru geçişerdi. Fakultu bela, doğru dedim diye bana. Adi ibn-i Hatim'e etti, ikrar buldu mu? Kut düşündeki hazır ki insanlara gelip sizden ikrar buladı. Kim ikrar bulmasa, bu intihal yaptı yani. Aslında ikrar bul ne diyen yaptı yani. İkrar bulmasa, bu intihal yaptı yani. Yine yani bir noktaya itibarlı karat edelim. Adi ibn-i Hatim, hazır Resulullah şundayı tefsilat ben çüntürü bir günce, tushunmadi, to'g'rimi? Ular haliga qanday rohiblarni iloh qilganligini. Oyat tushunmadi, shunday tushuntirib berganga qadar. Mana bu bildiradiki, inson mushrik bo'lishi uchun yoki mana bu insonlar hozirgi kunda ham muftilarini xudo qilib oladigan insonlar mushrik bo'lishligi uchun oyat hadislarni mana shunday anglagan bo'lishligi shart emas buni. Ya'ni agar biz shart qo'yib qo'ysak, masalan, bir insonni mushrik deb nomlashligimiz uchun, bir insonni kofir deb nomlashligimiz uchun u oyatni mana shu darajada tushungan bo'lish kerak u. Ana shu darajada tushuntirsang, keyin ham yo'q, men baribir shuni gapini gap deyveraman desa, ana shundagina mushrik deymiz endi uni desangiz, mana bu hadisga xilof qilgan bo'lasiz. Hozir Rasululloh ham aytayaptilarki, ular ham haligi yahudiylar ham mana ahli kitob bo'lib chiqqan insonlar adibni xotibni o'zi aytayapti mana. Biz unaqa qilmasdik deyapti. Ya'ni biz tushunmagandik unaqa ekanligini oyatni deyapti. Rasululloh sollallohu alayhi shunda ham aytayaptilar ki, yo'q, baribir mana shu halolni halol harom qildimi, haromni halol qildimi mushrik deb nomlanadi deyaptilar. Shuning uchun ahli sunna va jamoa e'tiqodida muttafaq alay bo'lgan narsa, hozirgi kunda yo'qolib ketgan ilmlardan biri bu. Insonni ustiga kufr tushishligi uchun, insonni ustiga shirk tushishligi uchun, inson dindan chiqishligi uchun dalilni chuqur anglagan bo'lish shart emas. Dalil unga yetdimi, tamom. Uni kavlashtirib chuqur anglash uni vazifasi. U shariatning vazifasi emas uni chuqur unga anglatib miyasiga tiqib qo'yish uni. Mushriklar ham mushrik bo'lmadi, ana shuni anglamagan uchun mushrik bo'ldi. Ular ham eshitgandi ular. To'g'rimi? Dalilni eshitdi, tamom, shu bilan mushrik bo'ldi. Ayni uni yaqini kavlab ma'nosini chiqarish, uni bunday deganmi, bunday deganmi deb tushunishlik o'zini ishi uni. Insonga nima dinni vazifasi qoladi? Hammasini Alloh taolo unga tushuntirib bersa. To'g'ri, Alloh taolo tushuntirib berdi ham aslida. Lekin endi har bir kishiga tushuntirib bermaydi-ku uni. Alloh taolo oyatini aytgandek bal yuridu kullu mri minhum an yu'ta suhufan munashshara degan. Balki bu insonlarning hammasi istaydiki o'ziga alohida sahifa kelsa. Sahifa kelganda munashshara ana shu nashr bo'lib kelsa, batafsil nashr degan yozilib kelsa har biriga. Unda payg'ambarlar nima kerak edi? Bir qavmning ichidan bir dona payg'ambar chiqardi. Shuning uchun bu narsa to'g'ri tushunish kerak, shirkni bir insonni ustiga tushirish uchun kufrni bir insonni ustiga tushirish uchun ana uni anglagan bo'lish shart emas. Dalil yetdimi, tamom. Dalil ham har biri yetishi shart emas. Islom, Alloh, Muhammad. Ana shu uch narsani bilgan bo'lish shart. Shuning uchun qabrda ana shundan so'raladilar. Madinuk, va man robbuk, va man nabiyuk deydilar. Ana shu uch narsa insonga yetdimi, qolganini izlab topish uning zimmasidagi farz bo'ladi. Kim agar izlamagan bo'lsa, keyin men johil edimsin, johilligi yetmaydi. Ana uni johilligiga uzr berilmaydi. Ana shu uch narsa yetmagan bo'lsa, to'g'ri ana unga uzr bering. Ana shu uch narsa yetmaganligi uchun. To'g'ri, bu islom degan narsa yetmadi unga. Muhammad degan zotni xabari unga yetmadi. Alloh degan ilohni xabari unga yetmadi. Ana unda uzr beriladi unga. Rasululloh aytlarki, shunda faqultu bala deganda qola fatilka ibadatuhum dedilar. Ana shu ularning ibodati bo'ladi dedilar. Ya'ni to'at ibodat deb nomlayapti Rasululloh. Shuning uchun o'zimizni ham bekorga bog'lab keltirilmaydi shu ikkita jumla bir-biriga. To'at ibodat deydi-yu. Bu ikkalasi bir-biriga bog'liq narsada ya'ni ibodatsiz to'at bo'lmaydi, to'atsiz ibodat bo'lmaydi. Shuning uchun bir kishi men itoat etaman desa, lekin ibodat qilmasa ibodat emas u deyiladi. Masalan, odamlardan so'raysiz, Alloh rasuliga itoat etasanmi deysiz, ha deydi. Agar kim bir janjal chiqib qolganda o'rtasida hukm qilish uchun chaqirsangiz, baribir o'zinikini ma'qullab turaveradi. Demak, ibodat qilmaydi u degan Alloh taologa. Yoki bir insonlar ibodat qilyapman deydi, to'at qilmaydi. Yoki to'at qilyapman deydi, ibodat qilmaydi. Mana bu ikkalasi bir-biriga bog'liq narsa. Fatilika ibodat bo'lib dedilar. va sanaduhu zaif. Asli bu hadisning sanadi zaif. Mana Adi ibn Hatimdan kelgan hadis bor. Sanadi zaif degandan hamma haligi hafsalasi pir bo'lib ketmasligi kerak faqat. Shuncha gapmaga ketdim dedi. Chunki hadis ilmi boshqa, hukm ilmi boshqa. Ya'ni isnod ilmini o'rganish, unga sihat zaiflik jihatidan hukm qo'yish
lekin uni hukmini olib undan istifoda olish, foyda olish, u boshqa narsa. Gohida hadis zaif bo'lsa undan foyda olinaveradi, chunki Qur'onda, sunnatda xuddi shu ma'noda boshqa narsalar bo'ladi. Ya'ni hozir bu kitobni yozgan kim? Sulaymon Elvon. Shayx Sulaymon Elvon hozir bu hadisga zaifni hukm qo'yadi. Aslida bu ma'mulun bih bo'lgan hadis, lekin ya'ni insonlar ichida amalga olingan hadis. Masalan, Imom Tirmiziy yoki Imom Abu Davud rahimahulloh o'sha sunanlarini yozganlarida Abu Davud rahimahulloh shunaqa shart qo'ygan. Tirmiziy rahimahulloh shunaqa shart qo'ygan. Bu kitobni yozaman sunan Tirmiziyni, yoki sunan Abu Davudni. U sunan Tirmiziyda mana ma'mulun bih bo'lgan hadislarni keltiraman degan. Ya'ni zaifmi, hasanmi, sahihmi, ulamolar shuni olib amal qilgan. Nimaga amal qiladi zaif bo'lsa desa, yuqorida aytganimizdek, Qur'onda uning bir dalolati bor, sunnatda uning bir dalolati bor. Unda savol tug'iladi. O'sha Qur'ondagini olib yozib qo'ysa bo'lmaydimi unday bo'lsa agar? Qur'ondagi chuqurroq bo'ladi. Uni hamma ham tushunmaydi. Shuning uchun mana shuni yozib ketadi zaif bo'lsa ham. Hamma tushunadiganini. Qur'ondagini tushunishlik qiyinroq bo'ladi. Uni ya'ni hamma ham bilaveradigan bo'lmaydi. O'shaning uchun shuni yozib ketadi, ana to'g'ri bo'lganligi uchun. Haligi hadis misol qiladi-ku, Ibn Hajar rahimahulloh Abdulloh Muborak rahimahulloh Zamzam suvi haqidagi hadisni rivoyat qilgan. Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus Jabr roziyallohu anhu dan rivoyat qilgan. Ma Zamzam li mashhuri balah degan hadis. Zamzam suvi nima uchun ichilsa, o'sha uchun bo'ladi degan hadisni rivoyat qilgan. Shunda Abdulloh Muborak shu hadisni rivoyat qilganda aytganki, bu hadis zaif degan. Xo'p, shu hadis zaif deganda keyin Zamzam suvini olib, men bu suvni qiyomatda tashlan bo'lmasligi uchun ichaman degan. O'zi nima deb o'tiribdi hozir? Zamzam suvi nima uchun ichilsa o'shanga bo'ladi deb o'tiribdi, hadisni rivoyat qilyapti-da, hadisni zaif deyapti-da, keyin amal qilyapti shu hadisga. O'zi aytib o'tiribdi hadis. Men nima uchun ichaman dedi? Qiyomat kunida tashlan bo'lmasligi uchun ichaman deb ichgan ya'ni. Bu hadisni keyin Ibn Hajar rahimahulloh rivoyat qilganda aytganlarki, "Alma Zamzam li mashhuri bala hadisi zaif" deganlarda, lekin men shu zamzam suvini Imom Zahabiydek rijol ilmini biladigan inson bo'lishi uchun ichaman deb ichganlar. Ibn Hajar rahimahulloh. Imom Zahabiydek va balki aksincha u kishidan-da ustun darajada rijol ilmini biladigan muhaddis bo'lgan. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahulloh. Chunki mana Tahzib ut-Tahzib, Taqrib ut-Tahzib kitoblari bor-ku, rijollar to'g'risida, hadis ilmini rijollar to'g'risida, ya'ni u umda qiyomatga qadar inshaalloh ana shu hadis ilmidagi hamma insonlarning roviylarining hayoti, ularning narsasini yozib ketgan inson shu kishi mana. Eng mashhur kitob rijol ilmida ana shu kitob. Eng qulay, eng mashhur Taqrib ut-Tahzib kitobi, rijollarniki yoki undan oldingisi Tahzib ut-Tahzib kitobi. Aytgan aytmoqchi bo'lganligim, mana bu ulamolar mana shu hadis zaif desa ham amal qilgan. Chunki mana shu ma'noni quvvatlaydigan ma'nolar bo'lganligi uchun. Shuning uchun hozir hadis bu zaif deyapti. Lekin degan joyi bor oxirda. Lahu shahidun. Buning shohidi bor. Shohid deganligi shunga dalil boshqa jihatdan. Boshqa jihatdan shunga dalil bor. Inda Ibn Jarir rahimahullohda keltirilgan, mavqufan keltirilgan. Mavquf nima degani? Ha? U lug'aviy ma'nosi to'xtab qolgan deganligi. Islohiy ma'nosi mustalahul hadis ilmida. Mustalahul hadis ilmida islohiy ma'nosi bor. Haligini mustalahni kimga berdim? Bir eshitib olsanglar bo'lar ekan. Bu 15-chi dars bor o'zi. Mustalahdan eshitib olsanglar bo'lar, Bayquniya sharhlangan. O'shanda sizga boraman. Sizga tashlaganman. Mustalah al-Bayquniy. Ha. O'shani eshitib olsanglar, mustalahni nimalari bor ichida? Bunda ta'riflari, mavquf, mursal, marfu, kitob o'qiganda ko'p keladi uni. Narsalar kerak bo'ladi. Mavquf degani hadis sahih bo'ladi, ya'ni robiylardan, masalan, Buxoriydanmi, Muslimdanmi, Termiziydanmi boshlanadi, davom etib, tobiinga boradi, tobiindan sahobiyga boradi. Sahobiy bir gapni gapiradi, lekin shuni Rasululloh aytdi demaydi. Shunchaki o'zicha gapiradi sahobiy. Ana shu nima deyiladi? Mavquf deyiladi. Buni to'xtab qoldi deb nomlaganligi, ya'ni haqiqatan to'xtab qoldi. Kimga bor to'xtab qoldi? Sahobiyga bor to'xtab qoldi haqiqatan ham, ya'ni Rasulullohgacha yetib bormadi. Endi savol shunda bo'ladiki, uni kim aytdi xo'p? Rasululloh aytdimi yoki sahobiy o'zicha aytyaptimi? Mavquf hadislar keyin bu yoqdan ikkiga ajralib ketadi. Agar haligi gapga qarasak, bir g'aybiyot masalalariga, mana shunaqangi bir aqida masalalariga taalluqli gap bo'lsa, ijtihod bilan gapirilmaydigan gap bo'lsa, inson o'zining ijtihodi bilan, o'zining fikri bilan gapirmaydigan aqida masalasi, g'aybiy masalalar, mana shunaqa gaplar bo'lsa, Rasululloh aytdi deb olinaveradi, mavquf deyam. Chunki sahoba o'zicha gapirmaydi g'aybiy masalani yoki aqidaviy masalani. Agar bunaqangi fiqhiy masalalardan bo'lsa, ijtihodiy masalalardan bo'lsa, unda
tavakkuf kılınır. Tavakkuf degenliği yani Allah'a alem deyilerdi. Resulullah etken mi? Yok ki sahabi uzun iştihadı bile ayeti yaptı mı? Lekin amel kısak bu dediğin gibi bulur. Çünkü sahabi uzun iştihadı bile ayetken takdir diyen sahabi bitti müştahit alim. Doğru mu? Müştahit başka bir alim gibi bir geçe yapmaz mı? Abu Hanife gibi ki Maliki gibi ki Şafii gibi. Ne demek sahabe ki geçmeyiniz? Müştahit bu sahabe gibi bitiriz yani. Uşanın ki yakın olmaz mı yani? Şunun için sahabenin ki mevkuf bu seyem olmuyordu. Şunun için ayeti yaptı ki bana mevkufen min tariqi Habib ibn Abi Sabit'nin yoluna keltirgen an Abil Bakhtari'yi an Huzeyfe'de. Ve fisihatihi nazar. Şimdi bunu sahihliği diyem karış gerek de yaptı. Bunu Şeyh Ilvan ayeti yaptı. Onun sahihliği diyem tekşiriş gerek. Yani zayıf da mahşemez. Tekşiriş gerek. Lakin gencayı var yana. Tafsirul ayeti bima zukira. Ayette ana şu zikir kılıngen mana bilen tafsir kılıçlik meşhur ahli tafsirler ortasında. Ana şunu uzayam yiyeceğiz ki. La yeştebi ümmeti ala dalala. Resulullah etkiler o. Ümmetim zalalette cemlenmeyin. Bitti ayeti tafsirge kırsayız. Hemen tafsir kitaplarda şu mana türken bulsa o şu ayeti manası şuydu yani. Çünkü Resulullah hadisi ettiler. La yeştebi ümmeti ala dalala. Ev la yeştebi ümmeti ala dalala. Ümmetim zalalette cemlenmeyin diyorlar. Leysa fihim men yedfa'uh diyor. Mufassirler içinde bunu daf kılıyken insan yok. Bu tafsir mi yani? Leysa fihim diyendeki him zamiri kimge kaytadı? Mufassirlerge kaytadı yani. Demek bana bu ayette tafsiri manşınaka. Dad ding, vay ding dedi yo. Hadisi zayıf ding. Ayette tafsiri manşınaka buladı. Kale Şeyhul İslam İbn-i Taymiyyete rahimahullah. İbn-i Taymiyye etler ki وَهَاُولَا اِلَّذ۪ينَ اِتَّحَذُوا اَحْبَارَهُمْ وَرَهْبَانَهُمْ اَرْبَابًا حَيْثَ اَطَاعُوهُمْ ف۪ي تَحْلِيلِ مَا حَرَّمَ اللّٰهُ وَتَحْرِيمِ مَا اَحَلَّ اللّٰهُ İbn-i Taymiyye şuna tafsir kılıyor değil mi? İbn-i Taymiyye eti yaptı ki ana ular ular ki ahbar ve rahiblerine erbab kovaldılar. Çünkü haysu digene şu zira çünkü digene manolar bir adısı yani. Ular itaat etişti ularge. Yani hani şu adamlar rahiblerge peki ruhbanlarge peki ahbarlarga itaat etishdi. Alloh harom qilgan narsani halol qilishda va Alloh halol qilgan narsani harom qilishda itoat etganlar yakununa ala vajhayn. Ular ikki xil vajhda bo'ladi. Ikki xil qismda bo'ladi demoqchi yani. Ikki xil qismda bo'ladi ular. Birinchisi ahaduhuma ay ya'lamu annahum baddalu dinalloh. Biladilar ular Allohning dinini o'zgartirayotganligini. Agar bilib tursa yani bir adamını bilesin ki mesela bir muftini Allah dinini uzgatırıp fatva veriyordu. Şu bilen tamam sizge haram buladı o şu muftinin fatvası geri geçtiniz. Çünkü siz kurduz bir mertte bu muftide Allah dinini uzgatırıp fatva veriyordu. Kasten. Bu iş kanaka iş çıkartmaz mesela. Yoşkamaz. Kasten bir dünyaya uçup bir mansefke uçup bir nesem uzgatırıp fatva veriyordu. Anık bir Kur'an'daki delillik nesani. Anık bir sünnetteki delillik nesani. Ana şunda şu bilen siz onge irgeçliğiniz haram bulat. Uşandan ki yine bilip dur bu şu adamın şuna kaligini. Onu bitti fatvası ki irgeçseyiz. Bana birinci kısım şu bulat diyebdi. En ya'limu bilediler ennehum beddelu dinallah. Allah'ın dinini uzgertir geldiğini. Feyettebi'unahum alet tebdili. Uzgertir geldiğini karamazsan irgeç uğradılar bunlar ki. Yukarıda etkenimizde uşu siz oluyotken fatvayızı uzgertir bir etkenliğini bilirsiz şartmaz. Mutlak bilesiz şu adam uzgertir geldi. Mesela Yahudlar mutlak bilişerdi uzlarının rahipleri, ahbarları dinini uzgertir geldi. Yani hazırlan bilişerdi mesela. Çünkü şimdi kendisiyle borsayız. Şu Ruslarda uzun mesela şu Rus memleketler işte Ukrayna bana. İyin bir Nasraniyelik rojlengen devletlerden. Ama bu hakikaten karasayız her kademde bitti kendisi var. Çirkev var yani. Her kademde bitti çirkev var. Lekin birer adam yok. Şu, yani rahiplerde uzun başka. Bu insan var mıydı? Her kanaka kuşada yürüyen bitti, şu Ukrayna'dan tuhtatı sorasaydı mi? Var mıydı sen deseyiz? Onlar uzları dedi, uz getirgen dedi, onlar uzları içi götürdü dedi, uzları dedi, çirkeoğlu fokşadan hana kova geldi dedi. Ne kadar ben çirkeoğlu dedi. Yani uzları bilerdi, mutlaka o kendi şunları ne kadar yaptı dinini, uz getirgen ikerliğini. Hani şimdi şu bilen uşalarına ilgeçlik onlarına haram bulardı. O da şimdi biz de hem bitti muftini bilseyiz, hani şu Allah'ın hükmünü uz getirip fatva bir geldi. Kasten, iştihad mesul yani. İştihad kılıp hata kılıp kuysa o başka geldi. Lekin o kasten bir açık ayet ki tizkere ki yediyen, iştihad ki orun yok nasıl da fatva bir oturdu. Hadis ki tizkere ki yediyen nasıl da. Ama onda o şengi ilgeç haram buladı. Feya'teqidune, ular itikad kılıçladı, tahlili ma harram Allah, Allah haram kıyken nasıl halaldir. Ya'teqidune tahlili buladı da mı? Mafur buladı. İtikad kılıçladı, Allah haram kıyken nasıl halaldir. Ve tahrimi ma ahallallah, Allah halal kıyken nasıl haramdir.
ittiba'an li ru'asaihim. O'sha raislariga ergashgan holda. Endi bu yerda bir nuqta shuki, ya'taqiduna tahlila ma harramalloh deyapti. Ya'ni o'shalar harom qilgan, Alloh harom qilgan narsani halol qilganda, ular ham halol deb e'tiqod qiladi. Ana shu joyini qaraylik. Masalan, bir odam bir muftiyning fatvosiga ergashyapti. Nimaga ergashyapsan? Xato qilyapti, aniq xato aytayapti shuni. Bilasan-ku desa, aytayaptiki, to'g'ri o'zgartirayotgandir, deyapti. O'zgartirayotgandir. Lekin o'zgartirsa o'ziga, deyapti. O'zgartirsa o'ziga, deyapti-da, men shu narsani e'tiqod qilayotganligim yo'q uni. Halol deytgan narsasini halol deb e'tiqod qilayotganligim yo'q. Faqat uni fatvosiga ergashyapman men, gunohi o'ziga oladi deb ergashyapman. Desa, bu odam xato qilyapti deyilar, lekin mushrik deyilmaydi. Nima uchun? Chunki bu odam e'tiqod qilmayapti. Gap e'tiqodda ya'ni. Bu odam nima qilmayapti? E'tiqod qilmayapti. Nima deb e'tiqod qilmayapti? O'sha odamni fatvosini, tamom, shu Allohning so'zi deb e'tiqod qilmayapti bu odam. U odam faqat ergashyapti. Unga ergashib nima deyapti? O'ziga deyapti. Uning gunohi o'ziga deyapti. Ana shu e'tiqoddan hukm ajraladi. Agar endi e'tiqod qilganda yo'q, shu halol dedimi, tamom halol desa, ana u haqiqatda mushrik bo'ladi. Tahlila mudof maf'ulun bihi mudof ilayhi bo'ladi. Tahlila ma harramalloh, Alloh harom qilgan narsani halolligini e'tiqod qiladi. Va tahrima ma ahalalloh, Alloh halol qilgan narsani haromligini e'tiqod qiladi. Ittiba'an li ru'asaihim, ular raislariga ergashgan holda. Buni siz qayerdan bilasiz? O'sha ergashayotgan odamning oldiga borib turib, nimaga qilyapsan desangiz, halol faloncha fatvo berdi desa, tamom, mushrik bo'ldi, o'shanga qo'shilib ya'ni. Agar u fatvo berdi o'ziga, endi to'g'ri, aslida mumkin emas fatvo berganligi shu, lekin men qilyapman desa, demak bu yerda bir to'xtalsak bo'ladi. Unda ham u odam oppoq degani emas albatta. Ya'ni u odam aybsiz degani emas. Xato qilyapti u ham. Lekin mushrik darajasida emas ya'ni. Ittiba'an dirosai. Ma'ilmihim, asli ular biladilar shu bilan birga, ma'ilmihim degani. Ular biladilar shu bilan birga, annahum xolafu dinar rusuli, payg'ambarlar diniga xilof qilishayotganligini biladilar. Ana shunday bo'lsa, aniki bilib turib e'tiqod bilan ergashsa, fahaza kufrun deydi. Mana bu kufr bo'ladi. Endi yana bir savol tug'iladi. Mana shunaqa holatda shunday qilayotgan insonlarni, masalan, o'sha rohiblarga, axborlarga, muftilarga ergashayotgan insonlarni e'tiqod bilan ergashyaptimi, e'tiqod bilan ergashmayaptimi biz bilmaymiz, to'g'rimi? Bilmaganimizdan keyin, lekin shunga qaramasdan Alloh taolo hozir ularni hammasiga bitta qilib hukm qo'yapti. Ittahozu ahbarohum va ruhbanahum arbaban min dunillah deyapti. Ana shunda nimaga ajratmayapti? Bittasi masalan kufr akbar qilyapti, e'tiqod qilib, bittasi kufr asg'or qilyapti, e'tiqod qilmasdan. Shariatning o'z dalillariga qarasak, mana shunday ko'p ajratmasdan keladi. Masalan, sallam hadisda aytganlarida ishni tanib innas huma bihim kufrun. Odamlarda ikki xislat borki, bu odamlardagi kufrdir deganlar. Attomni finnasa nasabga ta'na qilish. Bir odam nasabiga ta'na qilish. Ya'ni falonchan bo'lasan, pusonchan bo'lasan deb nasabiga ta'na qilish. Ikkinchisi annihatu alal mayit, o'lganda dod solib yig'lash. Odamlardagi kufr bu dedilar. Bil ittifoq bundagi kufrdan maqsad kufr asg'or. Agar inson halol deb e'tiqod qilmasa, albatta ya'ni shunchaki qilib qo'yadi. Sabrsizlik qilib yig'lab qo'yadi, dodlar masalan, yoki biz johillik qilib bir odam nasabini so'kib qo'yadi, falonchan bo'lasan deb ya'ni. Bu kufr asg'or shunda, millatdan chiqmaydi, dindan chiqmaydi. Xo'p, nimaga shunday shariat shuni aytib bermadi o'zi? Mana kufr asg'ar bo'ladi, bir-biringni shunaqa qilib takfir qilib yurmagan yana deb. Shariat shuni nimaga aytib bermadi? Sabab shariat shu kufr dedimi, shuni o'zi yer yuzidan yo'qolishini xohlagan. Akbari bo'lsin, asg'ori bo'lsin. Shirk dedimi, shuni yer yuzidan yo'qolishini xohlagan. Akbari bo'lsin, asg'ori bo'lsin. Nifoq dedimi, shuni o'zi yer yuzidan yo'qolishini xohlagan. Akbari bo'lsin, asg'ori bo'lsin. Odamlarga asg'or dedizmi, kichkinasiga asg'or degan narsa yozib qoladi, ancha kichkina degan narsa uni xayoliga, shu bilan haligi yengil sanab qoladi. Haligini go'yoki qissa bo'lar ekan degan sanab qoladi. Shuning uchun mana shu oyatda hozir aytsangiz, odamga borib muftiyingga ergashsang kofir bo'lasan desangiz, soch tikib ketadi. Keyin kufr asg'or desangiz, ha, to'g'ri deydi. Birdan yengil tortadi. Demak, bu qilaveraman endi degani. Kufr asg'or go'yoki nima? Qilaveraman degan. Shariat shuning uchun aslida ajratmagan. Hech joyda Qur'onda, sunnatda kufr asg'or, kufr akbar degan gap yo'q aslida. Uni ulamolar hadis oyatlarida jamlab, sharhlab chiqargan keyin. Bunaqasi bo'lar ekan, bunaqasi bo'lar ekan degan. Shuning uchun aslida Qur'on sunnatda aytilganda, mana bu yog'i asg'or edi, mana bu yog'i akbar edi deb aytilmaydi. Kelganicha shuni aytiladi. Qarasangiz bir tomonga qarab o'tlab ketayotgan bo'lsa, hali takfiriz bo'lib ketyapti tas masalan. Islatani bindan suma bihim kufrun degan hadisda oldida kim dod solib yig'lasa kofirsan deyapti masalan bor. Yoki kim nasabga ta'na qilsa kofirsan deyapti. Keyin ana unga aytasiz, "Oy, to'xta, mana u kufr asg'or bo'ladi" deysiz.
ana bu kufr azg'ar bo'ladi deysiz. Avvom xalqda oldiga borib, mana bu azg'ar, mana bu akbar deb ajratmay yurmaysiz. Birinchidan ularni boshini ortasiz. Ikkinchidan Alloh rasuli qilmagan ish bu. Uchinchidan ularga yengillik berib qo'yasiz. Rasul sallam hadislariga aytdilar-ku, "Man qolla la ilaha illalloh daxala jannat" dedilar. Lekin haligi sahobiya rasululloh Abu Bashrun nas, rasululloh aytdiki, shuni odamlarga bashorat bering, xursand bo'lsa odamlar deganda qoyalar dedilar. Alla yattakilu dedilar. Su ham qo'yadilar dedilar. Su ham qo'ymasdilar. Ya'ni la ilaha desam bo'ldi ekan. Avom xalqda ishi shu, qancha yengillik bersangiz, shuncha suyanadi. Ana shu suyanchiq beruvchilar ko'payib ketganligidan hozirgi kunda shirklar shirk sanalmay qolgan. Hamma yoqda suyanchiqlar ko'pda, hammasiga su ham ketaveradi. Xo'p, ana shuning uchun aslida aytilmaydi narsa, odamlarga yengil berilmaydi. Qachon bir ixtilof chiqsa, o'shanda buni tafsilot aytiladi. Fa hada kufrun. Va qad ja'alahu Alloh va rasuluhu shirkan. Alloh va rasuli uni shirk dedi. Va illam yakunu yusalluna lahum va yasjuduna lahum. Agarchi ular ularga namoz o'qimasa ham, ularga sajda qilmasa ham. Agarchi ular deganda haligi ergashadiganlar. Ularga deganda haligi ahbor rohiblariga atab namoz o'qimasa ham va ularga atab sajda qilmasa ham, ya'ni. Fakana man ittaba'a ghayrahu fi khilafi ad-dini. Demak, kimiki boshqaga ergashsa, dinning xilofida ergashsa, ya'ni dinga xilof bo'lgan narsada boshqaga ergashaversa, ma'ilmihi bilib turib annahu khilafu ad-din, u dinga xilof ekanligini bilib turib ergashaversa, va taqoda ma qolahu zalika, o'sha aytganini e'tiqod qilaversa, dinga xilof bo'lsa ham. Va taqoda kim e'tiqod qiladi haligi ergashuvchi odam? Maqolahu kim aytadi haligi muftiy aytgan gapiga? E'tiqod qilaversa ana shuni. Duna maqolahu Alloh va rasuli. Alloh taolo aytganini, rasul aytganini qo'yib, o'shani e'tiqod qilmasdan haligini gapini e'tiqod qilaversa, endi xabar keldi. Mushrikan ana shu mushrik bo'ladi. Ana mushrikan nimaga mansub bo'lib turibdi? Uy yuqoridagi kaniga xabar bo'ladi. Kana man ittaba'a g'ayrohu fi khilafi ad-din ma ilmihi annahu khilafu ad-din va i'taqada shunga atf bo'ldi yana. Va taqoda ma qolahu zalika duna ma qolahu Alloh va rasuluhu. Ana endi kaniga xabar keldi. Mushrikan mislaha ula. Ana ularga o'xshagan mushrik bo'ladi yana. Ya'ni ana ularga o'xshagan mushrik bo'ladi deganda ana ularda haligi ahborlarga, rohibonlarga ergashganlardan zarb deyapti. O'shalarga o'xshagan mushrik bo'ladi. Bu ummatda ham agar kim shunaqa qilsa deyapti. Mana bu nima nomlanadi? Shirk to'at deyiladi. Demak, birinchi turi shu ekan mana. To'atda shirk bo'ladigan mushriklarning birinchi turi e'tiqod qilib, o'shalar aytgan gapini halol deb yoki harom deganligi harom deb egashadi. Ikkinchi turi asani, bu gaplarni kim gapiryapti o'zi? Ibn Taymiyya rahimahulloh gaplarini naql qilyapti. Fatova kitobidan. الثاني ikkinchi turlari an yakuna i'tiqoduhum va imanuhum bi tahrimil halali va tahlilil harami sabita. Ularning e'tiqodi va iymoni sabit bo'ladi. Haromni halol degan, halol yoki halolni harom degan, haromni halol deganlik to'g'risidagi e'tiqodi sabit bo'ladi. Ya'ni yuqorida aytganimizdek, ular haromni halol qilib berayotganligini muftilarini yoki haromni halol qilib berayotganligini biladi. U to'g'risida e'tiqodi sabit. E'tiqodi sabit degani, ya'ni ularning shu e'tiqodi botilligi haqida e'tiqodi sabit. Shu muftisini haromni halol qilayotganligini yoki halolni harom qilayotganligini botilligi haqida e'tiqodi sabit. Aniq biladi. U botiq ish qilyapti deydi. Lekinnahum ata'uhum fi ma'siyatihi. Shuni bo'lsa ham to'tib qo'yaveradi Alloh ma'siyatida. Unga manfaat bor masalan undan. Shunday demasa unga manfaat uzilib qoladi. Hop, yoki qo'rqadi o'shanda masalan. O'shanda deb unga e'tiqod qiladi. Kama yaf'alu muslimu ma yaf'aluhu min al-ma'asi. Masalan, xuddi shuningdek musulmon ham qiladigan ishlari, qiladigan ma'siyatlari. Masalan, oddiy bir musulmon o'zi ma'siyat qiladi, harom yeydi, g'ibat qiladi. Mana shu holatda musulmon uni e'tiqod qilmaydi-yu halol deb. Lekin shu manfaat borda unga qilib qo'yaveradi. O'ziga nafsi havosiga yoqimliligi uchun qilib qo'yaveradi masalan. Musulmon odam qilib qo'yaveradi shuni. Allati ya'taqidu annaha ma'asi, uni ma'siyat deb e'tiqod qiladi aslida. Lekin qilib qo'yaveradi. Ma'siyat deb e'tiqod qiladi-da qilib qo'yaveradi. Ana buni musulmonni ham endi kofir demaymiz shuning uchun. Hop, xuddi shuningdek o'sha odamni ham endi shuning uchun kofir demaymiz. Qaysi odamni hali muftisiga ergashib yuribdi orqasidan. So'rasangiz, nima qilib yuribsan desangiz, bilaman buni kimligini deydi. Nimaga yuribsan unda desangiz, shu foydam bor shundan deydi. Yoki shuni qo'rqaman deydi, yoki shunga ergashmasam bo'lmaydi deydi, men majburman deydi. Ana shunday holatda bu odam osiy deyiladi, ya'ni. Osiy deyiladi. Fa ula lahum hukmu amsali. Ularga o'shalarning hukmi bo'ladi.
ularga o'shalarning hukmi, ya'ni kimga kimning hukmi bo'ladi? Ularga deganda yuqoridagi ergashuvchilar bor-ku, shunaqa deb bilaman kimligini deb ergashib yuruvchilar. O'shalarga narigi haligi oddiy osiy mu'minlarning hukmi bo'ladi. Ya'ni bitta ma'siyat qilayotgan mu'min oldan borib so'rasangiz, nimaga qilasiz? Ma'siyatki, bilasanmi siz? Ha, to'g'ri ma'siyat deydi. Lekin qilib qo'yapman-da deydi. Iqror bo'ladi. Halol demayapman-ku deydi. Ular ham xuddi shunaqa deyapti. Osiy mu'min bo'ladi. Ular ham shunday osiy mu'min bo'ladi. Haula ilahum hukmu amsalihim min ahli zunub. O'shalarga o'xshagan gunohkor kishilarning misoli bo'ladi. Ahli zunub degani shunaqangi gunohkor kishilarning misoli bo'ladi ularga ham. Qisqasi, ya'ni e'tiqoddan ajraldi mana bu yerda, ya'ni ahboriga, rohibiga yoki muftisiga ergashayotgan insonlar kofir bo'ladimi, kofir bo'lmaydimi, nimadan ajraldi? E'tiqoddan ajraldi. Agar to'g'ri o'shalarning ishlari deb e'tiqod qilib qilsa, mushrik kofir bo'ladi. Yo'q, to'g'ri emas, bilaman bularni botil inson ekanligini, lekin shunga endi men foydam bor deb ergashayotgan bo'lsa, oddiy bir gunohni ham xuddiki qilib qo'yib, bilaman gunohligini, lekin shuni qilib qo'yibman degan musulmondek bo'ladi. Mana bunda bundaydiki, demak, gunohni qilishlikda masalan bir insonlarga ba'zi gunohlarni kufr deyilsa, masalan Allohdan boshqaga sajda qilishlikni kufr desangiz, bu insonga gohida kimdir aytishligi mumkinki, men e'tiqod qilib sajda qilganim yo'q men. Yoki masalan soddaroq misol aytadigan bo'lsak, qabrga atab qurbonlik qiladi bir kishi masalan. Qabrga atab qurbonlik qilganda aytadiki, sizga mana shu joydan keladi. Aytadi, men buni e'tiqod qilib qilganim yo'q deydi. Qabrda shu foyda beradi deb yoki boshqa qilib deydi. Shunchaki qilyapman deydi. Lekin shariatda shunday gunohlar borki, e'tiqod qilib qiling, e'tiqod qilmasdan qiling, bir yo'la kufr bo'ladigan gunohlar ham bor. Shirkni ishlari mana shunaqa bo'ladi. E'tiqod qiling, e'tiqod qilmang, farqi yo'q, bir yo'la inson kofir bo'ladi. Shirkda shunaqa, ya'ni masalan Allohdan boshqaga nazr qilish, Allohdan boshqaga sajda qilish, Allohdan boshqaga qurbonlik qilish, ana bunda e'tiqod qiling, e'tiqod qilmang shirk bo'ladi. Chunki Allohdan boshqaga qildi degan gapini o'zi yetadi unda. Allohdan boshqaga qildi deganda, ya'ni u Allohdan boshqaga qilingan shaxsni iloh deb e'tiqod qilishiga shart emas. Xuddiki Makka mushriklari ham haligi sanamni iloh deb e'tiqod qilmasdi. Nima? Shafa'a deydi. O'rtamizda shafa'atchi deydi. Lekin shunga qaramasdan mushrik bo'ldimi? Xuddi shunday qabrga suyayotgan odam ham, perga suyayotgan odam ham e'tiqod qilsin, e'tiqod qilmasin, o'shanga qarab mushrik bo'ladi. Biz yuqorida aytgan gaplarimiz u o'shalarga ergashuvchilarda. Ya'ni hukmni o'zgartirgan insonlarga ergashuvchilar nima uchun ergashyapti? O'shanda e'tiqodiga qaraymiz. Xuddi shunday, masalan, namoz masalasi ham. Rasululloh hadisida nima dedilar? Man taraka salata faqat kafar. Kim namoz tark qilsa kofir bo'ldi dedilar. Sahobalarda ijmo bo'lgan. Namoz tark qilgan inson kofirligiga. Sahobalardan hech kim xilof qilmagan. Namoz tark qilgan inson kofirligiga. Endi kimdir kim ta'vil qiladi shu hadisni. Aytadiki, kim namozni tark qilsa degandan maqsad e'tiqod qilib tark qilsa deydi. Ya'ni bo'laveradi o'qimasang ham. Mana bu ta'vil botil. Nima uchun botil? Chunki agar e'tiqod qilib tark qilsa deydigan bo'lsak, u namozni zikr qilish shart emas. Oddiy bir sunnat ishda ham e'tiqod qilib tark qilsa inson kofir bo'ladi. Masalan azon sunnat desak agar. Bir inson e'tiqod qilsa, azon aytmasa bo'laveradi desa. Azon aytmasa aytishi kerak emas desa. E'tiqod qilyapti, uchun tark qilishlikdi. Shubha namozdan kofir bo'laveradi aslida. E'tiqodda agar gapiradigan bo'lsak, agar hozir e'tiqodni u tafsirga hadisga qo'shadigan bo'lsak, boshqa narsadan farqi bo'lmay qoladi. Shuning uchun ham rojih qavlda man taraka as-salata faqat kafar deganligida sab'an i'tiqoda am lam ya'taqid wujubahu, ya'ni namozni vojibligini e'tiqod qilsin, namozni vojibligini e'tiqod qilmasin, tark qildimi inson namoz tarkisi kofir bo'ladi. Xo'p, endi kimdir jumhurda kofir bo'lmaydi degan gapni keltiradi. Jumhur aytgan-ku, namoz o'qimagan odam kofir emas degan. Biz o'zi tushunib olishimiz kerak. Jumhur kim o'zi? Mana shu tushunmoqchimiz kerak. Hozirgi zamonda mana shu istilohlar ham o'zgarib ketgan. Hamma narsa ana shu qorishib ketgan, ya'ni. Jumhur kim? Aligi Rasululloh sallam hadisda aytganlarida, Umar roziyallohu anhu hadisda o'tdi-ku. Ma'ra'ahul muslimuna hasanan fa huwa indallohi hasanun va ma'ra'ahul muslimuna sayyan fa huwa indallohi sayyun. Musulmonlar nimani yaxshi deb ko'rsa, o'sha yaxshi bo'ladi. Ibn hadislarda aytdilar. Musulmonlar nimani yomon deb ko'rsa, o'sha narsa nima bo'ladi? Yomon bo'ladi. Ibn Mas'ud aytdilar bu gapni. Mana shu hadisni olib jumhurni quvvatlaydi ko'pchilik. Jumhur, mana shu musulmonlar jumhuri, mana shu musulmonlar jumhuriga ergashish kerak. Lekin biz aytdikki, o'sha jumhur kim edi hadisda? O'sha hadis nima, kim haqida gapirayotgandi bilmasdim. Sahobalar haqida gapirayotgandi. Jumhur sahobalar. Undan keyin kelgan insonlarda jumhur deyishda hozirgi insonlarda bir noto'g'ri tushuncha kirib qolgan. To'rtta mazhab bor masalan, biz bilgan mazhablar ichida.
ko'pchilikka mashhur bo'lgan mazhablar, Abu Hanifa, keyingisi Shofiy, keyingisi Molik yoki Imom Ahmad, o'sha to'rtta mazhabni hozir uchtasi agar bir masalada bir fikrda bo'lib qolsa, masalan, tarki solat masalasida, namoz tark qilgan inson masalasida uchta mazhab bir fikrda. Abu Hanifa, Molik, Shofiy. Ya'ni u nima degan? Kichik kufr degan, katta kufr emas degan. Uchta mazhab bir e'tiqodda. Imom Ahmad kelganlarda aytganki, bu katta kufr, muxrij anil milla degan. Ridda degan, namoz tark qilishlik, o'ldirilar, tamom. Janoza ham o'qilmaydi, nima namoz o'qmagan odamga moli ham taqsimlanmaydi uni. Uni orqasidan hech qanaqa islomiy hukm qilinmaydi, musulmonlar qabristoniga ko'milmaydi, duo ham qilinmaydi orqasidan. Haqiqiy mushrik kofir degan. Imom Ahmad shunaqa degan. Endi aytsaydiki, mana jumhur uchta xalifa, Abu Hanifa, Molik, Shofiy jumhur deydi, Imom Ahmad unga xilyapti deydi. Shu xilof qilyapti. Shuning uchun jumhurni mazhabini olamiz. Biz mana shuni jumhur kimligini tushunib olishimiz kerak. To'rtta mazhab bor deb kim aytdi o'zi? Abu Hanifaning davrida, Imom Molik, Shofiylarning davrida ularga tegishli bo'lgan Sufyon as-Savriy yoki Misrda Shofiyning davrida Lays ibn Sa'd, Imom Molikning davrida yana Arabiston diyorlarida Ibn Abi Zayd, Umar ibn Abdul Aziz, Sufyonda Uyayna, Sufyon as-Savriy, Abu Za'i Shomda. Mana bular hammasi Abu Hanifa, Molik, Shofiy, Imom Ahmaddan qolishmaydigan fuqaholar bo'lgan. Fuqaholar bo'lgan. Bundan oldin qaytsak, fuqaho us-sab'a degan gap bo'lgan. Tobiinlar davrida 7 ta tobiin, faqih tobiin. Butun ummat ijmo qilgan Rasulullohning sahobalaridan keyingi eng katta faqihlar o'sha 7 kishi. Fuqaho us-sab'a deyilgan, o'sha 7 ta tobiinlar tabi'a tobiinlar davrida bo'lgan. Ana shu 7 ta fuqaho us-sab'a ittifoq qilgan namoz tark qilgan inson kofir bo'lishligiga. Sahobalar hammasi ittifoq qilgan namoz tark qilgan inson kofir bo'lishligiga. Endi inson bilan ayting, jumhur kim ekan endi? Sahobalar, sahobalardan keyin ummat ijmo qilgan 7 ta fuqaho us-sab'a namoz tark qilgan insonni kofir deb o'tiribdi. Imom Ahmad ushbu qo'shilgan Avza'i ibn Abi Zayd tomonidan, Lays ibn Sa'd tomonidan qolishmaydi ular chiqasi bir-biridan. Shuncha inson bu tomonda teng bo'lib o'tiribdi. Ha, endi 3 kishi mashhur bo'lib qoldi, xolos farq ulardan. Mashhur bo'lib qoldi ular. Abu Hanifa, Molik, Shofiy mashhur bo'lib qoldi. Lays, Avza'i degan gapni ko'pchilik eshitmagan ular. Asli katta faqih ular ham. Ana shu jihatdan qaralinsa, jumhur deb tushunib olish kerak. Jumhur deganda faqat 4 ta imomning 3 tasi bir tomon qolsa jumhur qolavermaydi ya'ni. Jumhur deganda butun tarixdan o'rganib chiqish kerak. Kim bo'lgan o'sha sahobalar, tobiinlardan keyingi olimlar ya'ni. Ha, bu masalalarda shunaqa namoz tark qilish masalasi rojih qolindi. Bu tarki surat kafir bo'ladi. Bu Ibn Taymiyya rahimahullohning ixtiyori, Ibn Qayyim rahimahullohning ixtiyori, Imom Ahmadning ixtiyori. Hozirgi zamonda Ibn Boz, Ibn Usaymiy rahimahullohning ixtiyori, Shayx Ilvon o'zining ixtiyori namoz tark qilgan inson kofir bo'ladi. Haqiqiy ya'ni. Alloh taolamiz. Endi kofir deyishligingiz shart emas siz. Kofirda hammaga borib sen kofir deb aytib yurishligingiz shart emas. Siz o'zingizga keladigan uni muomalasida o'zingizga javob berishingiz sizga farz. Ya'ni o'zga keladigan muomalasi deganligimiz, u sizga bir hayvon so'yib bersa yemaysiz masalan, so'yganini. Chunki musulmon emassiz. Yoki o'lsa, aynan siz unga janoza o'qimaysiz. Orqasidan duo qilmaysiz. Yoki o'shanga qiz bermaysiz masalan. Nikohlamaysiz. Ana shu un bilan sizning o'zingizning o'rtangizda bo'ladigan muloqotda siz o'zingizni tortasiz undan. Shu xolos siz va'da etasiz. Kofirning ustiga kufr hukmini qo'yib, uni oldiga borib aytishligingiz siz vazifangiz emas u ya'ni. Siz o'zingizni unga nisbatan muomalangiz qilishligingiz siz vazifangiz. Uni agar muftiy qozi ustiga hukmni qo'ygandan keyin mutlaqo insonlar hammasi ana unga eng kufr muomalasini qilishligi shart bo'ladi. Uni ustiga hukmni qo'ygandan keyin qozi yoki muftiy ya'ni. Ha, salom. Bizda Qirg'izistonda ko'pchilik bu debatda shu namoz tashlagan farz. Namoz kofir kofirmasligimi? Ularga qanaqa muomala qilinadi demoqchimisiz yoki ularda o'ziga kofirmi musulmonmi demoqchimisiz? Namoz o'qimagan odam kofir bo'ladi. Bilmaydi desangiz yuqorida aytdik-ku. Bu narsani izlashlik o'zi vazifasi. Ochiq hadis chunki al-ahdu allazi baynana va baynahum as-salat al-ahd degan al-farq degan. Biz bilan kofirlar o'rtasidagi farq namoz deganlar.
فمن تركها فقد كفر كم من تركها كافر بوده ديگرلر شنو چون اینه بو مایله اولارگه ایتشلیگز ایتمزدگز ایماز اوزد ایتقاد بو قیم کورنشه ممکن لیکن جاهلیت که کرپیت کن بگنیزن کین بطن بزده حاضر که انسانلر همهزه شنو قیم کورنه براده چونکی جاهلیت کبیب کت کن نکی کن اینه بز انگلت هم بزده اسلام دن آدرا جاهلیت که ازاد وارو بیمز بو انگلت کره ایکن این حقیقت حقیقت لگیش ایتلت ده حاضر که زمان مثلا همه تاماله دمه وسیعود که ما بعد غریب من دیدند. اسلام غریب بود باش لنجند. یعنی حال غریب بی که قتل دیگند. دوباره من. حالا همه شون ایتیب از که تسلی بی برد. بذ غراب ولار میذد. دوباره من. سید غریب من دیدیم. اقراب بود دیز تان آل دیز. رسول الله صلی الله علیه و سلم یه برنج وحی کی گن زمان دیگه که غریب مسلمانی گزد. اون زمان دخان غریب گند مسلمان. لرن زید بن عمرو بن نوفل گوشه گم آدم دارن. نه کینگی صحابه دار. مکه نشده یورگن صحابه دار. خالد انتساب قلین. اولار گم آزم مسید. شون چه آدم و نماز خوگم و خمگه هنگیدن قطعی نظر او اوزو که عذیت اونو اولرده تذیقه اولرده نرسستن ییش دیگه اولرگه قز برید آلده قلش لیگ دیگه همه دن عجر قوگن چون حقی غریب شوید اوزن حقی غریب دیگه یعنی سید غریب دردیم حاضر اسلام نه حاضر اسلام باشنه خیلی جهاله زمانگی خیلی کنده یعنی جهاله زمانگی خیلی کنده که این همه اوش غریب بول بیرور مثلی گوشن آدرا قیم موسیم اوش جهالتی یخاتش چون ترل ترش گرگش بول پیر کس سندت لانه بو این اوستیگه مادامی که قرآن ده سنت دن دلیل کیف ترگن دن کیین هیچ کیم سید معلومات خلال میده دم که کافر دیستند اجتهادی مثلا بگن دیده معلی دیده یعنی اجتهاد بنا ایت که بگن از دیده کافر دید معلی دید سید آشک حدیث دایت یاد سید آیات هم دلیل کیت سید بوده الله تعالی کافر لر حق دایت کافر لر جهنم گی ساگند فارس لر اولردن سوره ده قالو ما سلک کم فی سقر نه سید در جهنم گی ساد بودید برینچ ایت کن جواب نوشند قالو لم نکو من المصلین دید biz namoz o'quvchi bo'lmagandik deydi. Ana bu bildiryaptiki, bizni jahannamga eng katta solgan sabab ana shu edi degan. Nima edi? Biz namoz o'quvchi bo'lmaganligimiz. Valamnaku nut'imul miskin. Zakot beruvchi ham emasdik deydi. Shuning uchun bir qavlda Imom Ahmad zakot bermaganda ham kofir degan. Shuning uchun ham Abu Bakr roziyallohu anhu zakot bermaganlarga urush qildilar. Qissa ma'ruf, to'g'rimi? Abu Bakr roziyallohu anhu zakot bermaganlarga urush qildilar. O'shlarni kim deb nomladi? Riddatu mani'i zakat deb nomladi. Zakot bermaganlarni murtadligi deb nomladi. Endi hozir qarasangiz biz tomonlardagi odamlarga shu jihatlardan qo'rqib ketasiz ya'ni. Zakot qayerda odamlarga? Namozni ham uchratib qolishingiz mumkin yo'q-da. Jumada, hayitda. Zakot ancha yo'qolib ketgan insonlar ichida ya'ni. Keyin oyat davomida nima dedi? Qolana kimdan misoling, mana kimdan tu'im miskin va kunna nahud ma'al qoidin. Ana bu endi biz bilgan kufrga yetib keldi ular. Kunna nahud ma'al qoidin degani ana shu gapga sho'ng'ir deganlar bilan gapga sho'ng'irdik biz degani. Ya'ni qiyomat yo'q, jahannam yo'q, bekor gap bular. Ular safsata degan insonlar de gapiga sho'ng'irdik bular biz deyapti ya'ni. Ular ham aytayaptiki biz o'zimiz shu gapni to'qirdik demayapti. Ma'al xoizin deyapti. Mana bu yerda ham shu kufr tabiiyya degani bu. Ya'ni biz ham boshqalarga tobi bo'lib kofir bo'lib qolibmiz degani. Boshqalarga kofir bo'lib qolib, tobi bo'lib ya'ni kofir bo'lib qolibmiz degani. Salom berilmaydi. Salom bersa va alaykum deysiz ya'ni. Va alaykum deysiz. Yoki salamun ala man yattaba al-huda deysiz. Nima deng deb qoladi ekan. Bani Isroil o'lgan